Men 100 dolar berdim mana. Hop. Lekin mana shu 100 dollarni olyapsan-da, meni negativchilarim yerda tiqib oladigan fokus ko'rsatchi. Tiqib olish kerak. Ha. Qarang. Pul putini. Pul putini. Qo'limni ko'rsataman, qarang. Hop. 1 2 3 desam tiqib olaman mana, ko'rdingizmi? Bunday qilsam yetib olaman. Yetib oldingmi bunimi? Qay joyga? Putin turib tipulis yo'q. Ha, putinmi? Sekretini aytdi menga. Sekretini shunday videoda chapga surasiz, YouTube kanalimning galochkasi bor. YouTube'ga kirsangiz, sekretini polniy obzor ko'rsatganman. Fokus sekreti shundayki, qarang, pulni buklagan paytim bitta barmog'im mana qo'yapman orasiga. 1 2 3 deganimda bu yerda chaqqonlik, 1 2 3 deganimda bu qo'limni orqasidan qo'yib olgan. Ha. Bu qo'lim joyida turib. Ancha teshilmadi. Keyin buni surgan paytim, qarang, surganimda buni tushirib olyapman mana. Buni tushirib olyapman, ko'rdingizmi? Lekin 100 dollar bilan hazillashmanglar, teshib qo'yishinglar mumkin. Lekin men teshib olsam bo'ladi. Negativchilar uchun maxsus fokus. Ularni ham teshib olamiz. Ularni ham teshib olamiz. Yaxshi. Aslida dislike bosganlar mazza qilinglar, mana shunaqa teshlasizlar.